O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ozoda Nursaidovaning qo'shig'iga klip olish jarayonida aktrisa Sabrina Jabborovani avtomobil bosib ketdi. Bu haqda aktrisaning o'zi Instagramdagi sahifasida ma'lum qildi. Voqea o'tgan yilning 7-noyabr sanasida sodir bo'lgan. Sabrinaning aytishicha, klipda suratga tushayotgan boshqa bir voyaga yetmagan aktrisa operator va rejissor Shuhrat Mavlonovning ko'rsatmasi bilan Mercedes-Benz G-Class avtomobilini haydagan va boshqaruvni yo'qotgan. Mashinaning g'ildiraklari Sabrina ustidan 2 marta o'tib ketgan. Oldingi g'ildiragi butunlay uning ustidan o'tgan bo'lsa, orqa g'ildiragi esa qizning ustida aylanib ketgan. Voqea oqibatida Sabrinaning tos suyagi singan va boshqa a'zolari og'ir jarohat olgan. Jabrlanuvchiga o'z vaqtida birinchi tez yordam ko'rsatilmaganligi sababli u ko'p qon yo'qotgan. Keyin esa uni 4-sonli shifoxonaga olib borishgan va 9 soatlik operatsiyadan so'ng bemorning hayoti saqlab qolingan. Biroq jarrohlik amaliyoti noto'g'ri bajarilganligi tufayli uning chap oyog'i o'ng oyog'idan 7 sm uzunroq bo'lib, qiz nogiron bo'lib qolgan deyiladi xabarda. Shuningdek, Sabrina Jabborova voyaga yetmagan aktrisani suratga olish jarayoniga aynan Ahad Qayum olib kelgani va haydashga ruxsat berganini ta'kidladi. Uning so'zlariga ko'ra, suratga olish tashkilotchilari va boshqa aybdor shaxslar jabrlanuvchiga yetarlicha yordam ko'rsatmagan. Mazkur hodisa bo'yicha ish sudga topshirilgan, lekin sud jarayoni hali ham boshlanmagan. Shuningdek, Sabrina normal yurish qobiliyatini tiklash uchun chet elda takroriy operatsiya o'tkazishi kerakligini aytgan va jamoatchilikdan yordam so'ragan. Voqealar rivojini Tezlik sahifasida kuzatib boring.